Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan 30-chi darsimizdan boshlaymiz. 30-chi darsimizda 30-chi biletni test savollarini ko'rib chiqamiz. Boshlaymiz. 30-chi biletni birinchi savolga qaraymiz. Qaysi transport vositasining haydovchisi yo'l berishi kerak deydi? Demak, svetoforda qo'yilgan, tartib solingan chorraqa. Lekin bu joyda tez yordam avtomobili kelyapti. İmtihanda çöğüdüken tez yordam, pajarını, şunu boşayan tez koruması avtomobillerini kirağıyan, toğuşlu iş orasıyan heması yakılgen bu dedi. Demek kim yol veriş gerekse, yengil avtomobili haydi olsa, kaydı bu üçü yol veriş ki mecbur. Ve sivetli borunu iş oralığa karar demeydi. Bunların imtihal sıçlıydı. Demek yengil avtomobili haydi olsa, az yol veriş ki mecbur. Yengi sağlığa karayımız. Ushbu belgi qaysi transport vositalarini quvib o'tishni taqiqlaydi? Bu belgi barchaga quvib o'tishni taqiqlaydi. Hammaga faqat yakka holda tezlik qirtangan bo'lgan bitta o'zi harakatlanayotganlarni quvib o'tishga ruxsat beradi. Ya'ni shu ikkinchisi yozib qo'ying, ikkinchi variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Bu yo'l chizig'i nima bildiradi? Bu yo'lni qatnov qismi torayishni ko'rsatuvchi, bir-bir chiziqqa yaqinlashib o'tkazilaruvchi belgi. Chiziq demek asfaltga chizib qo'yiluvchi yo'l chizig'i. İkinci variantda xuddi shu yozib qo'ying, ikkinchi variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisiga qaraymiz. Chorrahani 3-chi bo'lib kesib o'tadi deb. Belgilarga qaraymiz. Asosiy yo'ldan ketayotganlar har doim birinchi, qolganlar ketma-ketlovchi yuradi. Demak, birinchi ko'k o'tib ketdi. Bu 2-chi darajali sariq, yashil 2-chi darajali. Sariq to'g'riga, yashil chapga. Har kuni chorrahada ko'rasizlar, avtomobilda chapga burilmoqchi bo'lganlar, o'rta chiqib to'xtaydi. Qarama qarshilik so'radi, keyin buriladi. Qoida bor. Belgi qo'yilgan chorrahada ham huquqlar teng bo'lsa, xuddi shunaqa yuradi. Ko'k o'tib ketgandan keyin yashil o'rtaga chiqib to'xtab, sariqni o'tkazib yuborib, keyin o'zi buriladi. Demak, ko'k birinchi, sariq ikkinchi, yashil chorrahani 3-chi kesib o'tadi. Demak, chorrahani 3-chi bo'lib, o'shanda yashil avtomobil kesib o'tar ekan. Keyingisiga qaraymiz. Ko'rsatilgan yo'nalishlar bo'yicha qaysi transportlarga harakatlanishga ruxsat etiladi deyapti. Bu yerda svetoforning o'ng tomonida qo'shimcha ishorasi bor. Endi yangi savollarda ichida strelka qo'yib qo'ygan to'g'riga qaratib yashil yondimi? Demak, kim to'g'riga harakatlanmoqchi bo'lsa, shularga ruxsat. Bu svetoforning qizil ishorasi chapga burilmoqchi bo'lgan, orqaga qaylamoqchi bo'lganlar uchun. O'ng tomonda yashil, o'ng tomonda ko'cha bo'lmagani uchun to'g'riga ta'sir qiladi. To'g'riga ko'k bilan tramvay harakatlanmoqda, ko'k bilan tramvayga harakatlanish mumkin degan variant. To'g'ri javob bo'lgan. 3-chi bo'lar. Keyingisiga qaraymiz. Qanday hollarda markazdan qochirma kuch burilishda kamayadi? Markazdan qochirma kuch oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, ag'darilish ehtimoli. Burilishga kelsak, qachon ag'darilib ketib qolish ehtimoli, yonga qarab sirpanish ehtimoli kamayadi deyapti. Qachonki tezlik kamayadigan bo'lsa. Qanchaki tez buriladigan bo'lsa mashina, tezligi yuqori bo'lsa, yo'ldan chiqib ketish, ag'anab ketish xavfi yuqori. Tezlik kamayadigan bo'lsa, past tezlikda harakatlanadigan bo'lsa, demak sirpanish xavfi, ag'darilib ketish xavfi kamayib buriladi, xavfsiz. Demak harakat tezligi pasayganda markazdan qochirma kuch burilishda kamayar ekan. Demak harakat tezligi pasayganda. Keyingisiga qaraymiz. Kim yo'l berish kerak deyapti? O'ng tomonda belgi qo'yilgan tik balandlikni ko'rsatyapti. Demak qizil avtomobil pastdan tepaga chiqib ketyapti. Qoida bo'yicha pastdan tepaga chiqib o'tganlar har doim birinchi, tepadan chiqayotganlar har doim yo'l berishga majbur. To'siq kimni tomonida bo'lsa farqi yo'q. Demak, kim yo'l berish kerak desa, yuk avtomobil haydovchisi yo'l berish kerak degan variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Bu joyda yengil avtomobilni to'xtab turishiga ruxsat beriladimi deydi. Belgi qo'yilgan to'xtab turishni taqiqlovchi, ana shuning uchun to'xtab turish bu joyda mumkin emas, taqiqlanadi. Burilishda harakat qilganda avtobusning tirkamasi siljidimi deyapti. Ya'ni o'ngga chorrahada burilgan paytda avtobusning orqadagi pritsep tirkamalari harakatlanadi deyapti. Ulab qo'yilgandan keyin harakatlanadi, faqat burilish markaziga qarab siljidi. O'ngga burilsa, o'ng ko'proq siljidi, chapga burilsa, chap ko'proq siljidi. Burilish markaziga, ichkariga qarab siljidi. Shuning uchun katta uzun o'lchamli avtobuslar, avtobuslar kengroq olib buriladi o'ngga chorrahada burilgan paytda. Chorrahalar ularga boshqa eng chetki o'ng tomondan emas, boshqa harakatlanish joyidan turib, shu o'ngga chapga burilishga ruxsat berilgan. Burilganda ham
Ana shu pritsepni tirkama hisobiga. Demak, tirkamasi harakatlangan paytda qimirlaydimi, siljiydimi deyapti. Qimirlaydi, burilish markazga qarab siljir ekan. Taxluvchi belgi tagiga o'rnatib qo'yilgan qo'shimcha axborot belgisi nima maqsadda qo'yilgan deyapti. Demak, 711 obyektgacha bo'lgan masofa aynan shu taxluvchi belgi 300 metrdan keyin ishga tushadi deyapti. Demak, mana belgidan uning amal qilish hududigacha bo'lgan oralarını anıqlaş üçün qullanılarkən. Yəni sizlərlə 30-cu biletni, 10-cu savolunu görüb çıxdıq.